Qandolatchilar oilasidan bo'lgan dang'aralik Nodirjon Rahimov Turkiya safariga bordi-yu, qandolatchidan bog'bon tadbirkorga aylandi qoldi. O'sha safar Nodir akaning hayotida katta burilish yasadi. Turkiya davlatida qishda qor ustida mandarin o'spirganligini ko'rgan qahramonimiz shu sovuqda bo'lgan mandarin nahot O'zbekistonda bo'lmasa deb ko'chatlardan namunalar olib kelib, yetishtirishni boshladi va asta-sekin sohaning sir-sinoatlarini puxta o'zlashtirdi. Oldin boshida limon payvandlarini qildik-ku, limonga ulanganlari nordonroq bo'ladi, sovuqqa chidamaydi, uni rasxoti ko'p bo'ladi. Shunga Misrdan turunch degan narsa topib keldik. 12 gradus sovuqqa chidaydi padvoyi. Hosildorlik yuqori bo'ladi. Masalan, 1 sotkadan limonga ulanganda o'rtacha masalan 50 kilo hosil bo'lsa, misol uchun, turunchga ulanadigandan 200 kilo, 300 kilo olish mumkin. Turunchga ulangani 12 gradus sovuqqa chidaydi ko'chatimiz, lekin 12 gradusda meva muzlab qoladi-da. Meva muzlamasligi uchun endi mevani uzib bo'lgandan ko'chat hech nima qilmaydi. Endi asosan buni sovuqdan qo'rqmaymiz, issiqdan qo'rqadi. Issiqda bu hosil tukadi. O'sha vaqtida buni setga yopib salqin qilinadi. Nodir aka Misr davlatidan turunch ko'chatlarini keltirib, mandaringa payvandlab, talabgorlarga yetkazib berishni ham yo'lga qo'ydi. Maqsad sohani rivojlantirish, ichki bozorlarimizni arzon mevalar bilan ta'minlashdan iborat deydi u. Intilib yiqsa bo'lar ekan, nima uchun 30 ming 35 mingdan boshqa yerdan olib kelib mevani yeymiz, o'sha yerdan 10 ming qilib yetishtira olmaymiz shuni deb. Mana niyatimizga yetdi, Xudoga shukr. Ko'chatlar hozir 60-70% limonariyalarga mandarin apelsin ekilyapti. Katta-katta gektar joylarga kelajakda qilishga rejalarni qilyapti. Mana o'zi boshladik birinchi, ikkinchi bosqichlarini Surxondaryoga qildik. Qashqadaryoning Shahrisabz degan joyiga gektarlab qildik. Biz Nodir akaning faoliyati bilan tanishish uchun borganimizda issiqxonadagi mandarinlar ichki bozorga yo'naltirib bo'lingan ekan. Faoliyat zavqi sifatida parvarishlanayotgan mevalarni tasvirga tushira oldik xolos. Bilinan 10 sotkadan. Hozir salkam 3 tonna atrofida 4-chi yilda hosil oldik. Faoliyatimizda bog'dorchilik, noodatiy mevalar yetishtirish bilan bog'liq qiziqarli jihatlar ko'p. Ular kelgusi yilda mevaga kirgan paytda sizlarni yana kutamiz deya qahramonimiz bizni manzilimizga kuzatdi.